Там BYD yoki Chazor bor ekan, Gentra, Damas. Qaysi biri birinchi chiqsa, hozir mana shulardan любой ni bittasini lattada tekshirib ko'ramiz. Qanaqa vaqtda tezroq ekran chiqib ketadi bu sochuvchi. Mana. Sochig'im bu yoq tomoni уже ho'l bo'ldi. Assalomu alaykum, aka. O'zimiz ahvollaringiz yaxshimi? Aka, mana shu sochig'imni bitta mashinangizni artib eksperiment qilib olsam bo'ladimi? Ha, очки videoga olyapti-da. Mabodo ana ko'pchilik o'zingni mashinangni sinaysan, boshqalarni mashinasida ko'rsatib ber deganlarga-da. Так. Mana shu yerda suv ko'rinyapti. Так, mana. Qanaqa ko'rinyapti yana? Mana shu yerda ham bor ekan. O'zi mashinani ustida suv bormi, aka? Ko'rinmayapti-yu. Qani, mana effekt. Uyaladigan joyi yo'q, mana. Ketdi. Mana. Mana. Oynalarga ham aytaman, u boshqa sochiq olib o'tirmanglar. Mana shu sochuvni o'zi boshqa sochuvlarni o'rnini bosib qo'yadi, mana. Bo'ldi, yetadi. Ikkita mashinani bemalol artsa bo'ladi. Hali siqiladigan darajada suv yo'q lekin. Sochuvni bitta eksperimentga, bitta ikkita odamga berib ko'ramizmi, mo'ykadagilarga? Nima deysizlar? Shunaqa qilib tekshirib ko'ramizmi? O'shanda haqqoniy bo'larmikin, a?